Agar bolalaringiz uchun yotoqxona komplektlarini qidirib yurgan bo'lsangiz, biza to'rtta yangi model chiqazganmiz. Shuni hozirgi обзор ni qilib beraman. Ichida yengilliklar va dodda narsalar qo'shganmiz. Ularni ham tushuntirib beraman. Agar yoqsa, izohda fikringizni qoldirasiz. Birinchisi Bravo modelimizdan boshlaymiz. Kravati to'liq обивка bilan qoplandi. Ikki xil rangda kombinatsiya bo'ldi. Juda ham chiroyli ko'rinish, dizaynlari ham o'zgacha chiqdi. Tumba, partalarni oyoqlari полный yog'ochdan bo'ldi. Mexanizmlari tandem, ichi laminat. Xullas, bu mexanizmlar спальный larda ham yo'q. Shkafimizda to'g'ri eshikli, juda ham chiroyli dizaynda va ichiga Xitoydan ventilyatsiya olib kelib qo'yishdi. Bu degani bolalaringlar kiyimi endi hidlanib qolmaydi. Bu modelimizning narxi 950 dollar chiqqan. Juda ko'pchilikka yoqdi, lekin bizda hozir katta скидка lar ketyapti. Shu sababli 750 dollarga shaharcha доставка установка va matraslarni qilib beramiz. Ikkinchi modelimiz Bodrum. Qizlarga ham, bolalarga ham birdek ketadi. Och ranglar chiqazganmiz. Kravati to'liq обивка bilan qoplangan, materiallari ham yumshoq. O'zi bu model Turkiyadan endi yangi chiqdi, lekin biz birga bir qilib chiqazdik. Undan sifatini zo'r qilib chiqazdik, chunki ichida ventilyatsiyalari bor va orqalarigacha laminat qilganmiz, o'rtoqlar. Mexanizmlari tandem, ichi ham laminat. Bu degani sifatda umuman muammo yo'q. Narxi ham maxsus narxlarda. Navbatdagisi soft modelimiz. Bu model o'zi rostdan o'zimga yoqadi. Sifati, ko'rinishi богатый. Xo'p, hech qanaqa острый joyi yo'q, hamma joyi oval qilib ishlangan. Buni komplekti mana shunaqa книжный shkaflarigacha bor va shkafini tagida 3 tadan tortmasi ham bor. Xo'p, undan tashqari mexanizmlari tandem, ichi laminat, ikki xil rangda kombinatsiya qilingan, fasadlari крашеный. Bu ham hozir maxsus narxlarda, ulgurib qolinglar. Oxirgisi graf modelimiz. Bu modelimiz bizada хит продаж modelimizdan bittasi va minimalizm stilda qilingan, ikki xil rangda kombinatsiya, shkafi to'g'ri eshikli, bo'ylari baland va ichida hamma narsasi bor. Даже seyf tortmalargacha qilib qo'yganmiz. Xullas, hamma sharoiti bor. Undan tashqari bu modelimizning hamma joyi утолщёнка qilingan. Bu sizlarga ancha xizmat qilib beradi va kravatning tagida подъём mexanizm, temir karkasli, qishki yozgi narsalarni qo'yishga juda ham qulay narsa. Va bu modelimizdan hozir katta скидка da 700 dollarga shaharcha доставка установка matraslarni qilib beramiz. Undan tashqari hamma modellarimiz hozir katta скидка da. Kelinglar, ulgurib qolinglar.